إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hürmetli körümen kardeşler, bugünkü dersimizde ictimai taratqu ahlakı hakkında toxtalımız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu iza ca'akum fasiqun binebe'in fetebeyyenu en tusibu kavmen bi cehaletin fetusbihu ala ma fealtum nadimin. Yani iman et Allah, eğer sizlerge birer fasık adam birer xabarni yetkizgan bo'lsa, ishning tigi-taktini bilmay turib, birer qavmga yomonlik qo'yib, pushaymon qilishing qolmasliklaring uchun bu xabarni aniqlab ko'ringlar deydi. Gerçi bu oyat bizni xabar qabulda hushyor va ehtiyotchan bo'lishga bo'lsa-mu, to'g'ri xatoni, haq botilni, rost yolg'onni ayirib tarqitishligini ko'rsatdi. Endi bu bir mas'uliyat. Bizning har qanday bir binani taqat qilganligimiz yoki yurak berganimiz, hammasi bizning ustimizga bir javobgarligi bor bir ishda. Yaxshi qilgan bo'lsak mukofotini, yomon qilgan bo'lsak uning jazosini tortadigan gap. Endi bu ijtimoiy uchur vositalariga muomala qilish haqida nurg'unlagan islomiy go'zal axloqlar bor. Chunki bizning dinimizda har qanday bir ishning muayyan qoida, prinsipi va axloqi bor. Har qanday ishning mayli bo'lsin, mayli kundalik hayotimizdagi ishlar bo'lsin, dunyolik qanday ishlar bo'lsa, hammasiningki belgilangan go'zal axloqi va chegarasi bor. Endi bu shu ijtimoiy uchur vositalarga muomala qilishda hamda Muşu ayetninki mazmunidan elib eshsak hamda birinci Müslüman adam her qanday bir xabarni, her qanday bir tarqatilgan narsani, mayli yozilgan narsa olsun, mayli unsin olsun, nim bo'lsa bo'lsin, uni aniqlab, o'zi qoyil bo'lib, bilgandan keyin tarqatamdi, yurak yoki tarqatmamdi, u uning ishi. Ammo ko'p odamlar taqitib qolibdi, mana men taqitib qo'yay deb yurak berib qo'ygan, taqitib qo'ygan bununki bu ko'p odamlar bilan birga hisob bermaydi. Qiyomat kuni hamma odam o'zi yolg'iz Allohga hisob beradi hamda. Alloh taolo Qur'on Karimda "Va la taqib ma laysa laka bihi ilmun innas-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika anhum mas'ula" deydi. O'zing bilmaydigan narsaga ergashmagan, chunki quloq, ko'z, til qatorliqlarning hammasi so'roqqa tortildi. Ya'ni shuni bilan qilgan amallarning hammasi javobgarligi bor degan gapda hamda. Mayli biz o'zimiz tarqatgan narsa olsun, o'zimiz bahrilangan narsa olsun, yurak qo'ygan bo'lsin, aniqlab, to'g'ri o'zimiz qoyil bo'lgan, mushuni tarqatsak bo'lgan degan narsa bo'lsa, tarqatsak bo'ladi. Biri ya'ni dinimizga, millatimizga, vatanimizga foydali bo'lgan unsin yoki yozma yoki so'z har qanday narsani shartsiz taqitish kerak. Chunki bu dinimizga xizmat, vatanimizga, dinimizga, xalqimizga xizmat qilganlik. Alloh taolo Qur'on Karimda "Innalloha la yudi'u ajra man ahsana amala" deydi. Yani Allah bir yaxshi amal qilganini hargiz qilib atmaydi. Yani Allah hargiz bekor qilib atmaydi. Mayli u kichik ish bo'lsin, cho'ng ish bo'lsin. Undan keyin dinimizga, xalqimizga foydali bo'lgan har qanday narsani tarqitishda Alloh taolaning roziligini ko'zlayman degan niyat bizning ko'z oldimizda bo'lsa, butun ash ishlarimizni savob topamiz. Ya'ni uni niyat qilmaymi taqitimiz, niyat qilib yo'l taqatsa ibodatdan savobini topamiz. Chunki mu'minning hayoti, mu'minning yurish-turishlari, gap so'z ishi ibodat bo'lishi kerak. Mushunda bo'lganda biz Alloh taolo haqiqiy ibodat qilgan bo'lamiz. O bizlarga namoz o'qish, ro'za tutish, zakot berish degan o'xshash simvollik ibodatning sirtida hamda haqiqiy hayotimizni ibodatga aylantirish her bir qadimimiz, her bir sözümüz, her narsamiz shu Alloh taoloning ko'rsatmasi bo'yicha shu chegara siziq ichida bo'lsa, bu ibodatning qatoriga o'tadi. Mushuningda mana shu
oddiy bir yurak berib qo'yish yoki shuni qo'llab qo'yish, taqib qo'yish, tashviq qilib qo'yish deganga o'xshash yaxshi ishlarni, shunday ishlarni Alloh roziligi uchun mana bir kishi sabab bo'lsin shunda. Albatta bundan keyin birovlarning aybini ochgan va bir siyosiy yo'llarninki vatanimiz uchun xizmat qilayotgan ulamolarning, ziyolilarning kamchiliklarini taqatgan yoki ularni qaralagan yalan har qanday narsani taqitishni ehtiyot qilish kerak. Chunki bu tuhmat bo'lib qoldi. Tuhmat bo'lmagandimi g'iybat bo'lib qoldi. Har ikkisi joiz emas. Alloh taolo Qur'on Karimda "Va la tajassasu va la yaghtab ba'dukum ba'dan ayyuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maytan fakrahtumuhu wattaqulloh" deydi. Bir-biringlarning aybini izlamanglar, bir-biringlarning g'iybatini qilmanglar. Sizlarning biringlar o'lgan qarindoshining go'shini yeyishni yoqtiramdi, ana uningdan yirgandinglar. Allohni qo'rqinglar deydi. Ammo munofiqlarni, xoinlarni pash qilish u boshqa masala. Undan keyin qandaq inson to'rda ijtimoiy uchur vositada birovga, yolg'iz birovga nasihat qilmas. Nasihat qilg'us kelsa, uning o'ziga nasihat qilish kerak. Chunki bu to'rda ularning oldida boshqa birovga nasihat qilganlik degan nasihat qilish emas, uni rasvo qilish. U har qanday bir narsani ko'p odam qilib qo'yapti buni degan nima bilan taqatmaslik kerakda. Buni har qanday odam to'g'riligiga, uning haqligiga ishongan bo'lsa, taqasi bo'lib, bo'lmasa taqatmasa bo'ldi. Taqitish majbur emas, ammo bir endi yozim avtorlik huquqiga hurmat qilish yoki so'z bo'lsin, nim bo'lsin. Masalan, kishilar bir narsani yo'tkab qo'ydi, yo'tkab qo'yganda shu avtorning yoki shu narsani chiqargan kollektiv yoki jamiyat yoki tashkilotning shu ismi bilan taqitish kerakda. Bu bir omonat masalasi. Bir mavzuni o'xshash hammalar to'plaga ketmaslik kerak. Chunki bir qancha to'pni bo'ladi. Bir to'pni yo'llasa, boshqalarga yetadi. Bu bir artdamdi. Onun tema yoki yozma yo'llashdan burun uning qiymatini cho'qib o'lchash kerak. Buni ko'p taqatsak bo'ladi ekan. Yoki o'zimizningki atrofidagi, o'zimizningki do'stlarimizga taqatsak ekan. Chunki bu ijtimoiy kishilik turmushga munosabatli narsa. Yoki hamda millatning umumiy manfaatiga munosabatli bo'lsa, keng taqitish kerak ekan. Uning cho'qim uningki mo'ljallanadi. Uni so'zlikchining yozuvchining muddaosini aniq tushunganlik ifoda qilish kerak. Ba'ziga tushunmay turib raddiya qaytargan kishilar bor. Uni to'g'ri tushunib bilib, ondan raddiya qaytarish kerak. Chunki uningda kishilarga aziyat bo'lib qoladi-da, agar nohaq ish qilsa bo'lsa. Endi bahoni shaxsga emas, yozma yoki shu unsin, ya'ni demak asarning o'ziga berish kerak. Bahoni kishilarga emas. Masalan, ko'zlaydigan bir kishilar noat yaxshi narsa yozishi mumkin, ammo nocha odamlar ba'zi xarob narsa yozib qo'yishi mumkin. Shu uni qaramaydi, ulanamikan, taqdim beramiz deb anda qilgan ish yo'q. Buni aniqlash kerak. Balki nomsiz bir odamlar, shunda yaxshi narsalarni yozishi, shunda yaxshi narsa so'zlashi mumkin. Ammo nomli odamlar ba'zi xatolashib ketishi mumkin. Xato taqdim qo'ysa qani bo'ladi? Ya'ni mas'uliyat. Har qanday bir yurak berishda, bahrilanishda bu mas'uliyatni unutib qolmaslik kerak. Allohning oldida javob beradigan gap endi. Endi raddiya bermoqchi bo'lsa, uni ilmiy usulda, u yoziqqa bo'lsa, yoziq orqali, so'zlagan bo'lsa, so'z orqali. Demak, shu ilmiy usulda raddiya berish kerak. Kimlarga uningki shaxsiyatiga va uning kimligiga tegishdan hazar aylash kerak. Chunki bizning dinimiz boshqalarga azor berishni yomon ko'rdi va uningdan to'sidi. Endi boshqalarning yozmalariga yoki shu narsaga qarab hukm chiqarmaslik kerak. Chunki kishilar
Boş bizning ishimiz emas. Biz zohirisqa qaraymiz. Shuni kishilarga hukm qilmaslik kerak. Agar endi bir narsani tushunmagan bo'lsak, yozmasini yoki so'zlaganlarni bir narsani tushunmagan bo'lsak, o'zi bilan aloqalashib bo'ldi. Bu 21-asrda aloqalashib bo'ldi. O'zi bilan aloqalashib tushuncha hosil qilish kerak. Ya'ni to'g'ri niyat bilan bo'lgan kishilar shunday qildi. Shunday qilish orqali orasida naydi muhabbat ashudu, bir-birga bo'lgan. Ammo to'satdan uni tushunmay turib, unga qattiq bir raddiya qaytarib olsa, u yerdagi bir musulmon qarindoshlik bu hem şu tor dünyasında bulup atkan işler. Yani biri hem de boşunda kalıp yürek veriş boyunda kişilerin yüz abra ilminin yukarılıkıga, yakının katı ziyalılıkıga, katı ilma, katı sıllıkı kararına emas. Ya sözlügen nesne kımmetiga karab, kımmeti kandakken, faydalı iken tamam şununla yürek verme. Degenge o'xshash bunda qilish kerakda. Yana bir do'ramchilikdan saqlanish kerak ekan. Ko'p odam men bir mas'uliyatsizlik. Bu mas'uliyatsizlikni Alloh taolo qabul qilmaydi. Chunki Alloh taolo bizga aql berdi, idrok berdi, ixtiyor berdi. Biz o'z ixtiyorimiz bilan qilgandan keyin ishni hamma ishni o'zimiz mas'ul bo'lishimiz kerak va buni javobgarligini unutib qolmasligimiz kerak. Alloh taolo har bir so'zdan hisob oladi. Bir kuni Oysha roziyallohu anha Rasulullah Habeşistanlık sahabelarınki bu uyun mındaq bir çeliş uyunlu görəbkən bir adam şu çıxdı bu adam şunda buyu pakarken degandikin Rasulullah Ayşe radhiyallahu anha siz şu yaz derya deniz qarı buyuvatadigan şekilde şunda çoğ bir xata saldığınız tövbenin çünkü o artış onun bir günahı yok. O adamın fakat ilk yaratılışı Allah'ınki yaratışıyla boğan iş hem de o bir yüzündeki bir yaratılışı ki bir adamın fakat diğerlikini Resulullah şöyle yapman. Yani mesela bir adamın eyipler oldu, nurgul adamın eyip kemçilikler oldu mesela. O adamı bilip bilmey mesela bir adamın eyiplap koysan onunki mesuliyeti ve cevapkarlık var hem de. Şuna bu bulapma tehe ola adetteki bir kişilerin oturustik bir gün eyıplisi bir adamla eyıplagan olsa gayretini bir adamga to'shigan bo'lsa, gayretini qilgan bo'lsa yoki bir to'shigan bo'lsa. Hozir bu uchur vositalarda bir odamga emas, necha ming odamga to'shiydi. Necha ming odamning oldida ayiblaydi. Necha ming odamning oldida gayretini qildi. Necha ming odamga shu gapni to'shiydi. Buniki har biridan Alloh taolo hisob oladi, unda hisobsiz dunyo emas. Shunga biz bu ishlarda naytda hushyor bo'lish kerak. Eng muhimi biz shu Qur'on Karimning ko'rsatmalariga, hadis shariflarning ko'rsatmalariga amal qilib Allah Teala'nın dinida Allah Teala sizib bergan siziqning ichida harakat qilsak, xatolashib qolmaymiz va ziyon tortmaymiz va hayotimiz ibodat qatoridan sanaldi Allah Teala'ning dargohida. Allah Teala hammamizni bütün hayoti ibodat qatoridan sanaldigan, ibodat ishida bo'ladigan mu'minlardan qilsin. Hurmatli ko'rman qarindoshlar, darsimiz bu yerda oxirlashdi. Tildigan hafta birga bo'lish umidi bilan hammanglarni Allohga topshirib aman bo'linglar. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.